Originallari esdan chiqmas mana. Qaltirash, Ey, shamollash, temperatura varajani oladigan семечка. Yo'q, 5 mingni bering. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz, charchamayapsizmi? Ahvollar zo'rmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Akalarimiz, ukalarimiz. Xullas, 100 dollardan birov bilan bahs bo'ylayapman. Garov deb o'ylamanglar, garov emas. Akamizga aytyapman, ikkita семечка beraman, agar ikkita семечка ni tomog'idan o'tkazib bersangiz 100 dollar beraman deyapman. Nima degan desanglar, akam o'rta tishi yo'q. Yo'qmi, aka? O'tmaydi, aka, o'tmaydi. Семечка Foydasi o'tmayapti yo'q. nimadir dedim. Aka, 5 minglik singilchaga beraman, singilcha xijolat bo'lib yuradi. Tushunyapsizmi? O'sha haqiqiy anonizni ko'rsatadi. Ismingiz nima? Sashami, nimadi? Ismim Misha, aka. Mesham, Sasham. Misha. Meshajon, ishingizga omad. 5 ming семечка bering qani. Sizga nima bo'lyapti? Ukajon, hayotga bemaqsadda kelmay oldimga. Ukajon, maqsad bilan keling. Xudo xohlasa yaxshi ketadi hayotga hammasi, ha. Tishni o'stiradim yo'qmi? Ha? Tishimni o'stiradim yo'qmi? Bitta shimib ko'ring, qanday bo'ladi? Ye, yutib yubordingizmi deyman. Qandaydir boshimni ham orqasi og'riyapti-da. Bo'shliq bor ekanda, ukajon. Ehtiyot bo'l, dam ol, dam ol, cho'qsangiz hammasi yaxshi. Meshaydimi, Sashaydimi? Misha. Mishajon? Yo'q, Sasha. 5 minglik beray, bir sinab ko'ring. Qayma? Bering qani 5 minglik. Faqat singilcha ayting, qara yuradi. Agar ja bo'lmasa, tez yordam, bezordam o'zim oldimga kelaman. Поддержка qo'raman sizni. Xo'pmi? Bo'l, bo'l. Ishingizga omad. Yaxshi kunlar ko'rishaylik. Ehtiyot bo'ling faqat, qayma? Sasha, Misha. Meshami? Ha, давай, до свидания. Kelinglar, akalar, заказ семечка lar kelib qolinglar. Akajon, nechi pullik bo'lsin? Xo'p, bo'ladi.